Assalomu alaykum, hurmatli chorva xavs obunachilari. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Ha, ko'rganda ko'zim quvnab turadigan, moling bormi desa, bor deydiganidan. E'tibor beringlar, buni nima bu orqoyog'i bunaqa bo'lib qoldi? Urdimi chiqayotganda, urishdimi? Chiqayotganda bo'ldi, chiqayotganda. Ladaga e'tibor berish kerak. Qayda? Bugungi sanamizda hurmatli obunachilar. Bugungi sana 16-mart haftani payshanba kuni Toshkent viloyati Qibray tumani Maiskida joylashgan fermamizdan, ya'ni Zamzam Milk nomli fermamizdan ish faoliyati boshladi bugundan. Xudo xolasi inshaalloh sizlarga yoqadi, ko'ngliligi o'tiradigan mollardan chiqarishga imkon qadar harakat qilamiz. Bundan oldingi chiqargan videoyimizda yangi partiya mollarimiz keldi. Mana ko'ringlar, zo'rini so'raganlarga. Eldor aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bular xo'ja qanaqa nechinchi qori? Bular 2-chi qori, 8 oydan o'tayotgan bo'g'ozlar. U jonvor. 2-chi qorini? Ha. 8 oydan o'tayotgan bo'zi. Qadash. 1 oy. Shunar berisiganda? Nima deysiz? 1 oy, 1 oy narvesi tug'adi bular. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Kanalimizga mehmonlar, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Mana zo'rini so'raganlarga. Aka nechchi litr beradi bu o'ylaysiz o'zingizdan kechir. O'sha 30 ta atrofida bemalol beradi. Beradi. Boqish yaxshi bo'lsa. Mana boqishingiz yaxshi bo'lsa, hay, hajon. Ana, ana. Ana boshla ekranga. Bu mana buni ko'ringlar. To'ni tozalaridan. Haqiqatan ham chiroyli. Qiziqqanlarga xudo xolasa 93li bilan 803 8080 raqamiga 93li bilan 701 400 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Mana hurmatli obunachilar, haqiqatda zo'rini so'raganlar. Bular narxi 30 milliondan deyapti, kelishtirib beramiz. 30 dan so'ralyapti. Kelishtirib beradigan joyi yo'q. Eslatib o'tamiz, 1 oy, 5 kun, 10 kun nari berisi bor. Aqim aytib beringlar mana 4 tala soskasiga, yebishiga nima deysiz buni sog'lig'iga? Ya sog'lar butun bemalol kelib tekshirib anaqa ko'rib olaversin, yelinni, yebichishini. 30 litr sutga o'rtadi. Nima deysiz katta-katta partiyalarga, fermalarga tushadimi, tushmaydimi? Tushadi, lobayga tushadi aka. Tushadi? Aka buni shu shart o'sha bitta tishini ochib ko'rsata olinglar, kattalik bo'lmasa. Mana ana kechon. Shu makam shuylik. Ke. 6 kurayman? 6 kuray. Mana o'rtalar 6 kuray. Agar boshqa birov bo'lsa, yulib ham ketadimi? Mana 6 kuray. Qayerdan zarurlik? Mana ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Ellarga kelganda 5 ta yoki 4 ta olaman desa, mana kelishtirib beramiz. Ha, kelishtirib chiroyli qilib beramiz. 2 ta 3 ta nariyodan qo'shilsa, quyu suyu to'lqin bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ha, bo'ladi, uni hamma tarafini kelishamiz aka. To'niga e'tibor bering, to'llari chiroyli. To'zasi. Mana qara. Yukini mezmaydi, ha? Rosa zerikibdi. Mana bu kuchli mol chiqarganlik. Birinchi qoringa o'xshaydi-ya? Mana jonim. Hammani xonadonida shunday go'zal sigirlar to'lib tursa. Xo'sh, bularni qayerdan kelgan ekan? Bu tug'ilgan variantmi yo? Yo'q, kelgan bular. Prozno-ya? Ha, prozno, avstriyskiy bular. Avstriyskiy ekan. Ham go'sht, ham sut yo'nalishli. O'rtoqlar, xudo xolasa kelib ana bemalol chutki tushyapti, lekin yomon ham o'zini ko'rsatdi. Telefon raqamlarimizni buni gap yonida ko'rsanglar, katta narsa. Ha, kelib bemalol ko'rib tekshirib turib yeb. Nechi kilo keladi deb o'ylaysiz aka? Nima deysiz? Nechi kilo keladi deb o'ylaysiz? Bula 700 kilo atrofida, aka, bittasi og'irroq, ana kattasi. Kattasi og'irroq, ha? 8 kilo atrofida chiqadi bemalol. 700 kilodan 8 kilosi, plus minus o'rtoqlar. Mana.
Hamaga omad tilab qolamiz. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Eslatib o'tamiz, birinchi qo'l. Sog' salomat bo'linglar, ha? Bo'ling, sekin nima qilamiz? Olib kiramiz bundan. Kiramiz. Jonim kirib ket. Qo'shqirib mulkili. Mana. Bu yerda mana yangi partiya mollarimiz bor. Bular 28,5 milliondan kami bor. Xo'sh, 24 millionligi ham bor ichida. Mana bular 26,5, 27 bitadigan joylar. Mana shular. Ko'ringlar. Videoga o'zingizlar ko'rib, baho berib, xudo xolasi sizlarga yoqadi degan umiddamiz. O'tib ol seni. Mana. Ishni boshladik. Endi bu yog'iga faqat kuzatasiz. Zo'rlari bor, zo'rlari, mana bunaqalari bor. Bu qamidir, yo bu sigirmidir deganlar. To'ni chiroylilar. Shu bilan film tugadi.